Assalomu alaykum hurmatli mijozlar. Mana xudo xolisa uzoq vaqt kutilgan Misr original ro'mollarimiz yetib keldi. Sizlarga birma-bir video obzor qilib beraman. Videoni saqlab qo'yishlarini tavsiya qilaman, chunki bu postda qo'yiladi, bir kundan keyin olib tashlanadi. Sababi juda ham ranglar ko'p. Rangini so'rasanglar, xudo xolisa hammasini rasmlar bor. Lichkalarga tashlab beramiz. Video obzorimizni kuzatishlarini tavsiya qilamiz. Eng zo'r ketgan gullarimizdan xudo xolisa imkon qadar hammasini olib keltirishga harakat qildik. Sababi bu Misr o'zida ham tez kelib qoladigan gul. Allohga shukr bizga nasib qildi. Mana hammasini olishga nasib qildi. Yangi gullarimiz qo'shilgan. Shu yaxshi ketadigan bejvilarimiz, bunimizni yangicha guli kelgan. Tez kelib qolib bittasi bor. Mana keldi. O'sha brilliant gulimiz. Yangicha rang chiqibdi. Ajoyib fioletiy, maliniga aralash. O'sha yevropeyskiy 3D naqsh gulimiz, qoraga tilla yozuvlarimiz. Yangicha mayda gullarimiz kelgan. Xo'p, ular ham yangicha gullarimiz qo'shilgan. Keyin mana bu gulimizdan ikkita dona yetib kelibdi. Bizga nasib qilgan ekan. To'g'risi u yoqdan o'zida ham salom olib ketgan. Yaxshi ketgan gullardan. Yana yangicha gullar. 3D naqsh yangicha chiqqan bular ham. Daraja sifatidan 2 dona nasib qildi bizga ham yetib keldi, Allohga shukr. Xo'p, yana sotuvda bor. Oldingi yozuvlilarimizdan ham so'raganlar bo'lsa agar o'sha imkon qadar hozir sizlarga video obzor qilib beraman. Xo'p, oq qoralilarimiz, chiroyli fistashka ranglarimizda, oqqa oq yozuvlilarimizdan, oqqa seri juda chiroylilarimiz. Bu ikki taraflamali. Ahamiyat beringlar, bu yoqqa ham bu yoqqa ham o'raladigan ikki taraflamalilar. Bejvilar, qoraga seri, qoraga jinsli ranglar. Xo'p, yana bizda bunaqa chiroyli bejvilar mavjud. Elektrimizdan yashil, bardoviy. Xo'p, va hokazo yana boshqa ranglarimiz. Ha, buni ham alohida aytib o'tib, juda chiroyli bejiviga seri kombinatsiya ishlangan. Xo'p, gullilarimiz yana mavjud. Xudo xolisa imkon qadar sizlar so'raysizlar, biz rasmga olib videolarni tashlab beramiz. Hammalarini Abu Saxiy Y30 magazinda kutib qolamiz. Salomat bo'linglar.